Hey yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz Scary Shawarma degan o'yinni o'ynaymiz. Bu ya'ni anomaliya o'yinlardan bittasi, ya'ni qo'rqinchli. Xullas, buni ikkinchi videosini yozib olaman. Birinchi videosini chiqarganman, keyin ikkinchi videosi bu ovozli. Tak, mana shu bizning lavashxonamiz, shawarmaxonamiz. Tak, buni ichkari kiramiz. Lekin menga osmon vabshim yoqdi, qip-qizil oy. Tak, buni ochamiz. Eshigiga ham sig'madim deyman. Yo'q, shartmas, shartmas. Lekin lavashxona ham chotki qilib qo'yibdilar. Tak, buni yoqsak. Уже mana opalar kelishni boshladi. Endi bu kechasi ishlaydi endi. Keling, keling, o mana lavash kerak deyaptilar opamiz. Soat 12:55 to'xtab qolgan shunga. Tak, sizga qanaqasi? Har doim o'zi bizga bir xili borki. Shu bir xilidan qilamiz endi. Tak, jitcha yur. Buni bu yerga qo'ysak. Endi bitta bundan qo'yamiz. Endi alibiya qo'yamiz. Alibiya deganimiz zaytun. Buni o'raymizda, buni opaga beraveramiz. Sog' bo'ling opa, sog' bo'ling. Kechasi yurmang, kechasi yurmang, iltimos. Ha, suv ham kerak ekan opamizga. Tak, buni ochamiz. Mana oling. Sog' bo'ling opa. Bu anomaliya emas, chunki bu oddiy odam. Opa, lekin qo'yil sizga, mashinadan ham katta ekansiz. Anomaliyali hozir anaqa keladi. Bu yerda kameram bor. Kamerani olamiz, ko'ramiz kamerani ichida. Orqa tomon toza, endi oldingi tomon. Kelyaptimi? O, mana kel anomaliya. Hamini ko'rsa bo'lar anomaliya deb. Mana odamsimon anomaliya. Sanga men bergim kelmayapti, rostdan to'g'risini aytasam. Bergim kelmayapti sendan, ey. Ket yo'qol bu yoqdan, ey, men sendan qo'rqmayman, ket. Ha, anomaliyaga berishim kerak edi endi, to'g'rimi? Yo'q, men unaqalardan emasman. Yo'qolib ket. Normallik, normal odam kelsa mana beraveramiz shundoq ham. Brat kelyaptilar. Bu yoqda mana go'sht qaynayotibdi. Shuncha go'sht isrof bo'lyapti lekin. Brat keling, assalom deb keling oldimga. Yuvib keldingizmi akam? Keling, keling. Suv ichgisi kelib qoldim, va o'laydi asalimni. Mana ko'kidan beramiz. Sog' bo'ling aka, sog' bo'ling. Xullas, o'yinda ko'rdinglar, mana shunaqa o'yin. Bu yerda endi vau degan zo'r emas, bu beta versiya bo'lgani uchun hali unchalik nimali emas, prosta test bo'lgani uchun o'sha testni men o'ynab ko'rsataman. Menimcha do'stlar, bugungi yetadi. Agarda videochamiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolargacha xayr.